Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram azizlar. Mana shunday muborak holatda, muborak soatda barcha mu'min musulmonlarning haqqiga umumiy duo qilish bilan birga diyorimizda, vatanimizda bo'lib turgan xayrli ishlar, islohotlar, muhtaram prezidentimizning rahbarligida bo'layotgan barcha sohadagi islohotlar, xususan yaqinda bo'lib o'tgan ulug' ustozimiz, pirimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining haqlarida chiqargan qarorlarini qo'llab-quvvatlash, prezidentimizning bu ishlarida doimo u kishining yonlarida ekanligimizni bildirish, shu bilan birgalikda butun hukumatimizni, prezidentimizni va u kishining atroflaridagi mutasaddi yordamchilarining barchasini duo qilib, mana hozir umra ibodatini, ziyoratini tugatib chiqdik. Parvardigoro barcha mu'min musulmonlarni, xususan prezidentimizni xalqimizning farovonligi yo'lida, mu'min musulmonlarni yaxshiliklari yo'lida, davlatimizning tinchligi, xalqimizning farovonligi yo'lida qilayotgan barcha sa'yu kurashlarini parvardigoro o'zing davomli qilgin. Adolatda mana shunday chiroyli islohotlarda parvardigoro u kishiga o'zing yordamchi bo'lgin. Barcha u kishini va u kishining atrofidagilarning qilayotgan xayrli amallarini o'zlariga hamroh qilgin. O'tib ketgan ota bobolarini parvardigoro o'zing rahmating bilan siylagin yo robbiy. Xonadonlariga, barcha mutasaddilarning xonadonlariga fayzu baraka, rushdi hidoyatni davomli qilgin. Parvardigoro hazratimiz haqlarida qilgan bu xayrli ishlarini parvardigoro oxiratlariga zaxira aylagin. Amin ya robbal alamin.